Qara Uyg'urlar 15-bölüm. Batur 100 minglagan, milyonlagan Uyg'urlardek Xitoyning vahshiy qirg'inchiligining zarbasiga uchrab, urug' tuqqan do'st yaranlardan ayrilib, yuragi qon-qon bo'lib ketganlardan biri edi. U oliy maktab bitirib bir shirkatda bir mezgil xizmat qilgandan keyin bir Xitoy xizmatdoshi bilan janjallashib qolganligi uchunla ishdan haydalgan edi. Shundan keyin u vatanda adolat ichida inson sifat yashashning aslo mumkin emasligiga ko'zi yetib, chet ellarda hur yashash istikida ayolining roziligini ilib Turkiyaga chiqqan edi. Yanada ilib chiqqan mablag'ining oz bo'lishi va biror yaqinining bo'lmasligi hem Türkiye'deki turmuşdan qattiqchiligi sabablik bir mushaqqatlarda Yevropaga kelib oldi. Aslida tirishchan bo'lgan bu yigit uzun o'tmayla o'z turishliq davlatning tilini tezli o'rganib, burun o'qigan kasbiga yaqin bir ishga kirib ishlashga boshladi. Va xilala bayashat bir turmushi bor edi. Uning eng chong vazifasi ayoli va ikki farzandini tezdan o'z yoniga akib olish edi. Ko'chmanlar idorasi bu ishga sal vaqt ketadiganligi, uning savrchanlik bilan kutishi kerakligini ta'kidlaydi. Judolik dardini uzun tortgan Batur bir amallarni qilib ayoli va ikki bolasini Turkiyaga akilib shu yerda ko'rishdi va 2 haftalik sayohatga chiqqan oilasi bilan şu kadar şirin, tatlıq bir qısqa muddatni yaşagandan keyin ulardan ayrılışqa faqatla ko'zi qiymay, o'z turishliq davlatning Turkiyada turishliq elchixonasiga oilasini boshlab kirib, ularga viza berib jam qilib qo'yishni o'tindi. Afsuski, konsuldagilar prinsipal masalalarni ta'kidlab, ishning bu yo'lda hal bo'lmaydiganligini, ularning savr bilan ko'chmanlar idorasidan xabar kutishi kerakligini ta'kidlab, yo'lga solib qo'ydi. Shu chog'da ayolining konsuldan chiqibla ho'ngrab yig'lab ketganligi Baturning hech esidan chiqmaydi. Amalsiz qolgan Batur ayolini bazlab, hozircha vatanga qaytib turishini, jam bo'lish ishini bütün kuchi bilan tezdan ishga oshirilganligini aytib, qon yosh ichida ayoli va 2 umoq farzandini vatanga yo'lga solib qo'ygan edi. Afsus, ming afsus. U buning ularni oxirgi qatim ko'rishi bo'lib qolishini faqat tasavvur qilib boqmagan edi. Aradan uzun o'tmayla şum xabarlar kelishga boshladi. Batur Xitoyning intayin vahshiy hayvon ekanligini bilsa-mu, bu qadar inson qalbidan chiqqan maxluqlar ekanligini tasavvur qila olmagan ekan. Oilasidan ayrilib 3 oylardan keyin inisi bir ommaviy telefondan onunga telefon açıp, ayolining chegirdan kirishigala Xitoy soqchilari tarafidan tutib ketilganligini, sebebining nima ekanligini bilmaydiganligini, hozir noma'lum bir yerda tutilib turayotganligi, hech kimning yo'qlab berishga ruxsat qilinmaganligini aytdi. Bolalar bo'lsa vaqtincha opasining yanida ekan. Shu kunidan boshlab Baturning hayoti tubdan o'zgardi. Olam endi uningga tor keladi. Kech-kechalab qor besib, vaqirab uyg'onib ketadi va bara-bara uxlay olmas bo'lib qoldi. Doktori uning holatidagi o'zgarishlarni bayqagandan keyin uni bir mezgil dam olishga buyurdi va idorasiga kasallik ruxsati yozib berdi. U kundadagidek Allohga yolvorib yig'laydi. Ayoli va bolalarni aman eson ko'rgilida bo'lsa, ming o'lsimi rozi edi. Ammo taqdir uni qasdan qiynayotgandek qiladi. Avval
inisining mu sababsiz tutib ketilganligining xabari keldi. Misrda o'qigan 2 navr inisining lagerda urib o'ldirilganligini anglab, tamlarga üsüp baş ko'zini qoniga bo'yidi. Dadisi aslida kasalchan bo'lib, reallikqa yuz tutolmadi bo'lg'ay. Oltur olamdan o'tdi. Bala kelsa qo'sh degan so'z Baturga oddiy deyilib qolgandek edi. 2 yil hech xabarini ololmagan ayolining lagerda jon uzganligini anglag'anida Baturning ko'zlaridan yosh oqmadi. Aksincha o't chaqnadi. Aslida siyosiga qiziqmaydigan Batur mana endi siyosiy xabarlarga diqqat qiladigan bo'lib qoldi. U qandaqdir bir yo'l izlayotgandek qiladi. Atrofdagi Uyg'urlardan, vatandagilar dal bizdek vatan sirtidagilardan umid kutadi degan so'zni ko'p anglag'achqimikin, biznikilar nemish qilayotgandi degan xiyolda diasporadagi Uyg'urlarning siyosiy faoliyatlarini kuzatadigan bo'lib qoldi. Namoyishlarga qatnashib, bar ovozi bilan tovladi va uzun o'tmayla seskendi. İşitning beshiga birdan degandek ko'p tashkilotlar, ulardagi sapasizliklar, to'xtamay qaynab turadigan jangi jidallar, xotinini Xitoy bir nima qilib olsa, Allohga nola qilib yig'laydigan hazdeksimon soqolliqlar, xalqni nadan ko'rib, o'zini bir nimasi qilib ko'rsatishga tirishadigan ekran xumor artistlar, Allohning nomida odam qo'rqitib, o'z nafsiga cho'q tortib yuradigan imonsiz chalamollamlar. Hammadan uning g'azabini o'riltidigani qonxo'r Xitoy bilan hozirgacha bir sahnada eg'iz burun yalashib siyosat o'ynayotgan siyosiy qo'yimchilar. Bir yanda xalqqa bizda 70 ming mustaqillik talab qiladi deb qo'yib, yana bir yanda o'zlariga pul berayotgan xo'jayinlar oldida Uyg'urlarni indigenous millat qilib ko'rsatishga tirishayotgan siyosiy qo'yimchilar. Diqqat qilmasimi bo'lgan ekan. Bu ishlarni ko'rgandan keyin u doim vankatib, qoridiva va tulkiga o'xshash milliy munofiqlarni o'ltirib tushaydigan bo'lib qoldi. Umid nada? Degan savol uning zehnini chirmab olgan edi. Bir kuni bir yaqini jiddiy chiroy uni izlab keldi. Adash, bir ishga jazm qila olmaysizni izlab keldim. Ma'u videoga qarab baqa. Nima video ekan o? Ma videodagi bolaning kimligiga jazm qila olmaysan keldim adash. Ko'rganning yoqi po'qyavagandek bo'lib qoldim. Taxminim xato bo'lgan ilohim deb sana ming tasdiq keldim. U telefonida Facebook'dagi bir videoni Baturga ko'rsatdi. Videoda bir sat Xitoy tatayning yenida qosh ko'zlari parlab turadigan bir chiroyli Uyg'ur bolasi turadi. Bu tatay o'ziga yepishmay tortinib turgan bolani ha deb o'ziga tortib, "Mening o'g'lim chiroylimikan?" deb cho'shqidek xortildaydi. Baturning beshi to'yuqsiz pirrida qiyib, bir tonliq eg'ir tosh o'g'zidan tushgandekla turgan yerda o'ltirib qoldi. Yenidagi do'sti bir nimalarni da'vatgandek qiladi. Ammo Batur hech nimani anglamaydi. Uning ko'zlari qetib qolgan edi. Heyliq yaqini xeyli kuchab uning diqqatini tortolmagandan keyin asta mengib chiqib ketdi. U shu yerda qanchalik o'ltirdi ekan. Ishqilib, eng az 2-3 kun o'ltirgandek qiladi. Necha vaqtdan og'izlar bilan izdirikini qila olmay yurgan o'moq o'g'li mana endi 100 minglagan Uyg'ur narisida bolalarining qatorida bir ishplas Xitoy oilasiga bola qilib bo'lib berilgan ekan. Yeter
Allah bizni inson qilib yaratibdi ekan. İnson deganlik izzat obro'yi, vijdon g'ururi bilan yashash demakdir. Bundaq ishtek yashagandan ming o'lim a'lo emasmi? Mening endi yashashga yana nima asosim bor? Mushundoq ahmiyatsiz yashab u dunyoga borsam, Alloh meni bandilikka haqorat qilding deb udul dovzoqqa buyurmasmi? Yaqinda Xitoydan qisos olgan qarindoshlarim menga qanday yashashni ko'rsatib berdi. Endi yo'l topdim. Batur birdilla qattiq ruhlandi. Buning uchun endi düşmanidan intiqom olishdan ortiq lazzatlik va ahamiyatlik ish yo'q edi. Bu yo'lda o'lim ne'mati deysiz. Agar qisosimni ilib o'lib ketsam, u dunyoga borganda bo'lsa-mu, rahmatlik ayolim va qon qarindoshlarimga beshimni ko'tarib qaraya olmayman. Uning yuziga birdilla ajoyib bir illiq kulgi yugurdi. Davomi bor.